shariatga ko'ra muvofiq bo'lishligi va yana amallarni bir biridan afzal bo'lishligi ajr savobini bir biridan farqli bo'lishligi ham bu ixlosga qaytadi ya'ni bitta amalni o'ziki agar bir kishidan sodir bo'ladigan bo'lsa ajri boshqacharoq yana boshqa bir kishidan ixlosini holatiga qarab turib ajri savobi darajasi boshqacharoq bo'ladi masalan ikki kishi masjidga kirib turib namoz o'qiydiki ikkalasi namozi bir xil ikkalasi bir xil namoz o'qiyapti hatto bitta imomga ixtido qilib turib namoz o'qiyapti va lekin ikkalalarini namozini darajasi o'laroq ajri o'laroq osmon bilan yerchalik farqi bo'lishligi mumkin mana bu narsa ixlos tufayli bo'ladi masalan hadisda keladiki nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarki bir zinokor ayol kishi itni kovushida suvni olib turib sug'orib qo'yganligi uchun alloh va taolo uni yani gunohini mag'firat qildida ana shu amali tufayli jannatga kirib ketdi bir qarashda mana ki, bu, ikhlası, bu üçün, amal gyoki kichkina amaldek ko'rinadi ulamolar aytadiki har qachonki bir zinokar ayol itni sug'arib qo'yadigan bo'lsa bu degani jannatga kirib ketdi degani emas deydi lekin mana bu ayolni qalbidagi topilgan ixlosi va allohga qaytishi bo'lganligi uchun ixlos bilan mana shu ishni qilganligi uchun mana shu kichkina amal allohni nazdida nima bo'lib ketdi ixlosi tufayli buyuklashib ketdi yoki payg'ambar sallallohu alayhi vassallam aytadilarki yani hadisni mazmunida keladiki bir odamki odamlarni yo'lida ularga ozor beradigan narsani oldida va u tufayli jannatga kirdi yani bu amal go'yoki kichkina amaldek biroq unda ixlos topilinganligi uchun mana shu amal buyuklashib ketdi endi mana bu amallarga nazar solib ko'raylik payg'ambar sallallohu alayhi vassallam aytadilarki bir mujohid do'zaxga kirganligi va bir olim do'zaxga kirganligi va bir infoq qilgan odam ehson qilgan odam do'zaxga kirganligini xabarini berdilar va lekin mana bular bu amalni ixlos bilan bajarmaganligini nabi ne, na xabarini berdilar mujohid odam odamlar qahramon deyishlik uchun jihod qildi jang qildi o'ldirildi ilm olgan odam esa odamlar olim deyishlik uchun ilm oldi infoq qilgan odam esa odamlar sahiy deyishlik uchun infoq qildi yoki mana bu amallar katta ko'rinadi bizni nazdimizda jihod qanaqa katta amal ilm olishlik hi yillab insonni umri ketadi vaqti ketadi va pulini infoq qilishlik bu amal yoki qarashda katta amallarga o'xshab ko'rinadi va lekin ixlos bo'lmaganligi tufayli mana bu amallar o'zini sohibiga uqubat bo'lib qoldi va alloh va taolo nazdida birorta bir vaznga ega emas holatga keldi ixlos topilinmaganligi tufayli alloh subhanva taolo karimada aytadiki de ular qilgan amalga keldikda mana shu amallarni sochilingan to'zon kabi qilib tashladik ixlossiz bajarilgan amalni natijasi shunday bo'ladi sochilingan to'zon kabi olloh subhanva taolo mana bu amalni habada qilib tashlaydi olloh taolo mana bu amalni qabul qilmaydi shuning uchun birodarlar amal qilar ekanmiz mana shu amalni qilishlikda mashaqqat chekar ekanmiz vaqtimizni ajratar ekanmiz va alloh taoloni oldida bir ajrni umid qilib turib qilar ekanmiz eng biz ahamiyat qaratishligimiz kerak bo'lgan narsa bu ixlos bo'lishlik kerak qalbimizni mashg'ul qiladigan narsa ixlos bo'lishlig kerak chunki ixlossiz bir amal qiladigan bo'lsak ana u amal qanaqa katta amal bo'ladigan bo'lsa ham ollohni nazida hech qanaqa vaznga ega bo'lmaydi buni muqobilida ixlos bilan birorta bir amalni kichkina bo'lsa ham biror bir amalni qiladigan bo'lsak allohni nazdida ixlos tufayli ana u amal buyuklashib ketadi ابن تيمية رحمة الله تهذا الأركي قد يأتي بِالْحَسَنَةِ بنية وصدق وإخلاص تكون أعظم من أَضْعَافِهَا هذه. بر باندا بر عمل الغلط خالص نيات بلان صادق لك بلان إخلاص بلان غلط. صادق إخلاص بلان صدق لك بلان نيات بلان كي يلاقيه أچن ما بر برابر بيكلاش إن سوال تقول شو ixlos qanday hosil bo'ladi ixlosni hosil bo'lishligi alloh subhanahu va taoloni tanishlikdan hosil bo'ladi undan boshqa chora yo'q alloh taoloni tanimagan odam muxlis emas muxlis odam esa alloh taoloni tanigan odam endi yana savol tug'iladi ollohni qanday qilib taniymiz ollohni tanishlik alloh taoloni ismi va sifatlarini bilishlik bilan bo'ladi kishi alloh taoloni taniydigan bo'lsa alloh taoloni ismi sifatlari bilan biladigan bo'lsa ana yani u odamda olloh taoloni buyuklashlik ulug'lashlik va alloh taolodan qo'rqishlik hosil bo'ladi mana shu ikkita narsa alloh taoloni ulug'lashlik alloh va taolodan qo'rqishlik kishida ixlosni paydo qiladi odam nima uchun riyo qiladi riyo qilishligini asl sababi odamlarni buyuk sanaganligidan qiladi agar odamlarni buyuk sanamaganda riyo qilmagan bo'ladi yoki odamlardan qo'rqqanligidan qiladi odamlarni e'tibori u uchun katta narsadek deb biladi va ana shu odamlarni tahsinini ana shu odamlarni olqishlarini hosil qilishlik uchun riyo qiladi alloh taoloni buyukligini bilgan odam alloh taolodan qo'rqqan odamda riyo topilinmaydi riyo ko'rininmaydi demak ixlos alloh taoloni bilishlik bilan bo'lar ekan alloh taoloni bilishlik esa ismi sifatlarini bilan tanishlik bilan bo'lar ekan alloh taoloni tanishlik esa xavfni ya'ni allohdan qo'rqishlikni va alloh taoloni ulug'lashlikni keltirib chiqarar ekan mana shu ikkita narsa hosil bo'ladigan bo'lsa kishida ixlos hosil bo'ladi endi yana bitta savol tug'iladiki ixlosni o'zi nima ixlos haqida bir qancha tariflar bor ulamolar bir qancha tariflar bilan ta'riflashgan lekin men bitta tarif bilan kifoyalanaman ixlosni ulamolar aytadiki kishini botinini va zohirini bir xil bo'lishlik ichi va tashini bir xil bo'lishlik mana shu ixlos ixlosni tarifi yoki bo'lmasam ixlosni ahamiyati haqida ko'plab darsliklar ko'plab suhbatlar qilsak bo'ladi lekin bugungi darsimda gapni indallosi bo'lgan yoki gapni qaymog'i bo'lgan narsa haqida gaplashamizki kishi o'zini muxlis ekanligini ya'ni unda ixlos bormi yoki yo'q ekanligini bilib olishlikning alomatlari belgilari haqida gaplashamiz ya'ni bu alomatlarni inson shunday o'ziga solib ko'radida taroziga solib ko'radi o'zini yani mana shu alomatlar topilsa demak ana yani shu odamda ixlos bor agar ana yani shu alomatlar topilmaydigan bo'lsa demak anavu yani odamda ixlos yo'q bo'ladi va ixlosni hosil qilishlik uchun tirishishlik kerak bo'ladi bu alomatlarni birinchisi kishi amal qilar ekan alloh taoloni yuzini xohlab amal qilishligi va riyodan xalos bo'lishlikka harakat qilishligi amalga undayotgan narsa alloh taoloni ulug'lashlik alloh taoloni roziligini xohlab alloh taoloni savobini umid qilib alloh taoloni iqobidan xohlab amal qilishlik ya'ni amalga harakatlantirayotgan narsa mana shu narsa va riyodan uzoqlashishlik mana shu nimani ixlosni eng birinchi alomati hisoblanadi o'zi riyoni sababi nima ya'ni ixlossizlikni sababi nima deyilsa uchta narsadan bittasiga qaytadi ixlossizlik birinchisi kishi o'zini boshqalardan ko'ra afzal ko'rishlik maqsadida o'zini ulug'lashlikni maqsad qilishlik ya'ni shuhrat qozonishlik odamlardan tahsin etishlikka intilishlik yoki bir dunyoviy bir manfaatni jalb qilishlik yoki bir zararni o'zidan daf qilishlik mana shu uchta narsa tufayli kishida riyo sodir bo'ladi ixlossizlik kelib chiqadi odamlarni nazdida ulug'likni hosil qilishlik bu ma'lum bo'lgan narsa boshqalardan o'zini afzal qilishlik uchun riyo qilishlik endi dunyo manfaatini jalb qilishlik maqsadida qilishlik ham bu ham ma'lum bo'lgan narsa o'zidan zararni daf de qilishlik uchun riyo qilishlik degan narsa qanday bo'ladi ya'ni kishi o'zidan bir zarar ketishligi uchun ham riyo qilishligi mumkinmi desa mumkin bunga bir qancha ko'rinishlarni keltirsak bo'ladi masalan biz muidan kelib chiqib turib aytadigan bo'lsak masalan bir mujohid odam oldingi saflarga intiladi birinchi saflarda jang qiladi birinchi saflarda jang qilishlikka undagan narsa harakatlantirgan narsa odamlarni nazdida qo'rqoq deb tanilib qolmaslik uchun bu qo'rqoq ekan deyilinmaslik uchun birinchi safda turadi yoki bo'lmasam ulam aytadiki sobit qadam bo'lib turadi jang maydonlarida qochmasdan sobit qadam bo'lib turadi turishligini sababi sheriklari atrofidagi odamlar qochib ketdi qo'rqoq ekan demaslik uchun sobit qadam bo'lib turadi agar atrofidagi odamlar bo'lmasa u qochib ketgan bo'lardi ya'ni uni tanimaydigan bilmaydigan odamlar bo'lmasa u orqaga qochib ketgan bo'lardi odamlar qo'rqoq deb qo'ymaslik uchun sovit qadam bo'lib turadi yoki ya bo'lmasam yana boshqa bir ko'rinishlari bir odam infoq qiladi pul beradi atrofidagilar pul berayotganligi uchun u ham pul beradiki baxil akam bu deb turib o'ylab qolmasin deb turib turib türü. u ham nima qiladi mana bu ham bir zarardan qo'rqishlik qanaqa zarar ya'ni baxil deb nomlanib qolishlikdan tevadagi misolda esa qo'rqoq deb nomlanib qolishlidan qo'rqib turib inson ya'ni jang maydonlarida sobit qadam bo'lib yoki birinchi saflarda turishlik mana bu kishi o'zidan zararni yomon nomni e, yiroq qilishlik uchun riyo qilishlikni turlar yoki bo'lmasam bir masala chiqdi uni masalani shar'iy javobini bilmaydi o'zida shu borada johillik bor buni ilmini bilmaydi yani ana shuni ilmini so'rasa bo'ladi bir odam lekin shuni ham bilmaydimi degan narsa unga nisbatlanib qolmasligi uchun shuni ham bilmaydi ekanda de degan narsa unga nisbatlanib qolmasligi uchun o'zi bilmagan narsani so'ramaydi johillik unga nisbatlanib qolishidan qo'rqib turib ana shu bilmaydigan narsasini so'ramaydi mana bu ham riyoni bir turlariga kiradi shuning uchun kishi amal qilar ekan birinchi alomati bu alloh taoloni yuzini xohlab amalga harakatlantirayotgan narsa alloh taoloni roziligi alloh taoloni jannatiga erishishlik alloh taoloni iqobidan qo'rqishlik mana shu narsalar turtki bo'ladigan bo'lsa ana shu odam alloh taoloni yuzini xohlayotgan bo'ladi muhammad ibn qosim aytadilarki men muhammad ibn aslamni bir qancha bor shunday deyayotganlarini eshitganman deydi muhammad ibn aslam bu odam muhaddis ulamolardan bo'lgan agar men ikkita farishtadan qilayotgan ibodatimni yashira olsam riyodan qo'rqqanligim tufayli yashirgan bo'lardim hatto shunaqa darajada maxfiy qilaolsam man odamlarga ko'rsatmasdan maxfiy qilolsam hatto farishtalardan ham maxfiy qila olsam amalimni maxfiy qilishlikka harakat qilgan bo'lardim muhammad ibn qosim aytadilarki o'zini ustozi muhammadlom haqida yana muhammad ibn aslamni bir xonasi bo'lardi yani uyida ana shu xonasiga ki kirib ketardi bir qancha vaqt turgandan yani keyin ana shu xonasidan chiqardi men bu xonasida nima qilar ekan deb o'ylanardim bir kuni o'g'li aytib qoldiki otam bu xonaga kirib yig'laydi shunda onasi menga bu narsani aytayotganligini yani o'g'li bu narsani aytayotganligini onasi eshitib ay qoldida o'g'lini qaytardi unaqa demagin dedi keyin men so'radimki nimaga o'g'lingizni qaytaryapsiz kay muhammad alayhiom nima qiladi nimaga u yig'laydi deb so'raganimda de aytdiki ana shu xonasiga kirib ketib muhammad alayhilom yig'lab qur'on o'qib tilovat qilib ibodat qiladi va chiqayotganda mana shu yig'isini bildirmaslik uchun yuzini yuvib ko'zlariga surma qo'yib turib yig'laganligini bildirmaslik uchun chiqadi xuddi bizni yig'laganligini bilmaydi deb turib o'ylaydi lekin hozir o'g'lim sizga aytib qo'ydi deb aytgan ekan ya'ni salaflar shunaqa o'zlarini amallarini yashirishlikka harakat qilishgan xolis olloh uchun bo'lishligiga haris bo'lishgan ya'ni ana lige, den, ke, ki, haqda, taqiyyal, Allah, bu amalni orqasidan bir shuhrat kelib qolishligi odamlarni oldida bir obro' kelib qolishligidan ular qattiq qo'rqishgan amallarini maxfiy qilishlikka haris bo'lishgan nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki mana shunday xolis bandalar haqida haqidaolloh taqvodor bo'lgan odamlarga hojatini aytmaydigan behojat bo'lgan maxfiy bo'lgan bandasini yaxshi ko'radi maxfiy bo'lgan bandasidan murod ya'ni amalini maxfiy qiladigan bandasini alloh yaxshi ko'radi <laughs> dedilar <laughs> nabiy sollallohu alayhi vasallam yana ixlosni alomatlaridan ikkinchisi kishi xilvatda qilinadigan amallarni yaxshi ko'rishligi <laughs> mana bu birodarlar <laughs> ixlosni eng ko'zga ko'ringan <laughs> alomatlaridan desak bo'ladi va hatto mana shu alomat bilan kishi o'zida ixlos borligi ixlos yo'qligini ajratib oladigan tarozi ham desak bo'ladi o'lchov ham desak bo'ladi agar odamlarni oldida odamlar ko'rib turgan paytda puxtaroq va ko'proq ibodat qilayotgan bo'lsa odamlar ko'rmayotgan paytda o'zi holi bo'lib turgan paytda amalni tark qilgan bo'lsa yoki amalini puxta emas bajarayotgan bo'lsa ana yani shu odamda ixlosni zaifligi dalolat qiladi odamlarni oldida ko'proq va puxtaroq o'zi yolg'iz bo'lgan paytda esa chala picha qiladi bajaradi bajarsa yoki umuman bajarmaydi mana shu kishida ixlosni zaifligini yoki ixlos yo'qligini alomati hisoblanadi va hatto biz aytib o'tdikki mana bu ham alomat ham o'lchov ham davo ya'ni kishida ixlos pusayib ketgan pusayib ketadigan bo'lsa o'zida shu narsani topadigan bo'lsa xilvatda ya'ni alloh bilan o'zi holi bo'lgan o'rinda ibodatlarni ko'paytirishligi bilan o'zidagi riyoni uzoqlashtiradi va ixlosni o'zida mujassam qilishlikka mana bu narsa sabab bo'ladi ya'ni xilvatda ko'proq ibodat qilishlik kerak holi bo'lgan paytda inson ko'proq ibodat qilishlig kerak ulamolar aytadiki inson yolg'iz bo'lgan paytdagi qilgan ibodatlari kishini fitnalar kelgan paytda musibatlar kelgan paytda dinni sobit qadam qilib qo'yishlikiga sabab bo'ladi xuddi daraxt agar zohirda ko'rinib tursa lekin tomiri yerga yaxshi yopishmagan bo'lsa qattiq shamol kelgan paytda yiqilib tushadi unaqa daraxtlar sug'urilib ketadi qattiq shamol kelgan paytda yoki yengil shamolda ham yiqilib tushadi va lekin tomirga mustahkam o'rnashgan daraxtlar esa ya'ni yeri tagida maxfiy bo'lgan bu daraxtni qolgan qismi esa mana shu daraxtni nima qilib qoladi ushlab qoladi shamol qancha qattiq bo'ladigan bo'lsa ham insonni odamlar ko'rmaydigan maxfiy amallari ham xuddi shunday qancha maxfiy amallarni ko'paytiradigan bo'lsa fitnalar keladigan bo'lsa musibatlar qiyinchiliklar keladigan bo'lsa dinida sobit qadam bo'lishligi yani mana shu maxfiy amallar sabab bo'ladi ulamolar aytadiki kishi yomon xotima topishligini sabablardan biri xilvatda xoli qolgan paytdagi gunohlaridir deydi o'zi yolg'iz bo'lib turgan paytda Ta alloh taologa gunoh masiyat qiladigan bo'lsa Ta alloh taolo vafotini oxirida o'limini oxirida mana shu gunohni chiqarib qo'yadi odamlarga oshkor qilib qo'yadi <günahı> ana shu gunohi ustida vafot qildirib qo'yadi yomon xotimani sabablaridan biri shu endi husnul xotimani sabablaridan biri kishi amalini maxfiy qiladigan bo'lsa xolis olloh uchun bajaradigan bo'lsa mana shu amalda ham olloh subhanava taolo husnul xotimadan nima qilib qo'yadi chiqarib qo'yadi abu hanifa rohimahullohni shogirdlaridan bir shogirdi bo'lgan yahya ibn said al qitton degan bu kishi ahmad ibn hambalni ustozi bo'lgan abu hanifa rohimahllo shogirdi lekin ahmad ibn hambalni ustozi bo'lgan u kishi bir majlisga kelsa qo'lida tasbehi bo'lardi ekan istig'for aytib tasbeh aytib turar ekan va lekin odamlar ko'rmasin deb ana shu tasbehni yengini ichiga kirgizib uboar ekan ya'ni odamlardan ana shu amalini maxfiy qilar ekan maxfiy qilishga harakat qilar ekan yani, saaflarz shunday bo'lgan qilayotgan amallarni imkon qadar maxfiy qilishlikka kirlik harakat qilishgan illo masalan farz namozlar bo'ladigan bo'lsa farz namozlar bilamizki bu jamoat bilan o'qiladigan namozlar bo'lsin boshqa farz ibodatlar bo'lsin odamlar bilan birga qilinadi lekin nafl ibodatlarda imkon qadar salaflar amallarni maxfiy qilishlikka harakat qilishgan salaflarni birini huzuriga bittasi kirsa qur'on o'qib turgan bo'lsa shuni qur'onni yopib qo'ygan qur'on o'qib turganligini bildirmaslik uchun ba'zi birodarlar bilan suhbat qilib qolamiz gaplashib o'tirganimizda qalbini olloh taolo bilguvchiroq lekin gaplashib o'tirganimizda pichirlab o'tiradi pichirlaydi tilini qimillatib pichirlab tasbeh aytib zikr qilayotganligi nima qilinadi bilinadi haligi birodar bilan yo gaplashishni bilmaysiz yoki e, ibodatini zikrini qilaolishliki qo'yib berishligini bilmaysiz lekin sizga bildirib turadiki men tasbeh aytyapman men nima qilyapman degan mazmunda bildirib turadi ya'ni imkon qadar ixlos yani topilayotgan bo'lsa bo'lsamassha alloh taolo qabul qilsin deymiz lekin shunday amallarni imkon qadar kishi nafl ibodatlarni yashirishlikka harakat qilishlik kerak nimaga chunki mana bu narsa ixlosga dalolat qiladi alomat bo'ladi va mana bu narsa agar kishida ixlos bo'lmaydigan bo'lsa ixlosni paydo qilishlikka sabab bo'ladi maxfiy amallar ixlosni bor yo'q'ligini uchinchi alomati kishini botinini zohiriga muvofiq kelishligi ichi tashi bilan bir xil bo'lishligi alloh subhanahu va taolo o'zini xolis bandalarini munofiqlarga xilof ravishda aytayotgan narsalarga amal qilishligini bayon qiladi munofiqlarni esa ya'ni ichi tashiga xilof bo'lgan munofiqlarni esa sifatlab aytadiki ular tillari bilan qalblarida emas bo'lgan narsani aytadilar bu oyatni boshida olloh taolo kalimada aytadikiarobiylardan bo'lgan jihoddan orqaga qolgan odamlar sizga aytadilarki mollarimiz va ayollarimiz bilan mashg'ul bo'lib qoldik astag'fillah bizni haqqimizga istig'for ayting ya'ni jihodga chiqmaganliklarini jihodni tark qilganliklarini sababi biz ayollarimiz mol dunyomiz bilan mashg'ul bo'lib qoldik biz ushlab qolgan narsa shu bizni haqqimizga istig'for ayting deb keladilar alloh taolo bularga javob qilib aytyaptikiular bi tillari bilan qalblaridagi mast bo'lgan narsani aytyaptilar ya'ni ularni jihoddan to'xtatib qo'ygan narsa qo'rqoqliklari boshqa bir sabab to'xtab qolmadi ular qo'rqoqlik tufayli jihodni yoqtirmaganliklari tufayli ular jihoddan orqada qolishdi va lekin qalbida mast bo'lgan narsani tilida aytyaptilar mo'minlar esa ularga xilof ravishda ularni qalbi bilan tili zohiri bilan botini bir xil bo'ladi ibn arobiy moliki aytadilarki odamlarni ichida eng ziyon ko'rgan odam insonlarga solih amallarni ko'rsatib unga jon tomiridan ham yaqin bo'lgan zotga eng qabih amallarni ko'rsatadigan odamdir insonlarga chiroyli amallarini ko'rsatadi va lekin yolg'iz qolganda esa eng qabih amallarini alloh taologa ko'rsatadi alloh subhanahu va taolo barchalarimizni zohirimizniyu botinimizni bir xil qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo botin amallarimizni va zohir amallarimizni alloh taolo isloh qilgan bo'lsin yana ixlosni bor yo'qligini alomatlaridan to'rtinchi alomat ya'ni kishi solih amallarini qabul qilinmasligidan qo'rqishligi alloh subhanahu va taolo muxlis bandalarini sifatlab aytadikiva beradigan narsalarini albatta robbilariga qaytuvchi ekanliklaridan qalblari titragan holda beradilar deydi alloh taolo ularga berishlikni vojib qilgan zakot bo'lsin yoki infoq bo'lsin ana yani shu narsani beradilar alloh taolo yuzini xohlab beradilar berar ekan qalblari titragan holatda beradi qalblari qo'rquvda bo'lgan holatda beradi oysha onamiz mana shu oyatni tavsiri haqida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'raganlar yo rasululloh bular aroq ichgan zino qilgan odamlarmi deganda yo binta siddiq dedilar ey siddiqni qizi unday emas ular olloh buyurgan narsani qilgan bajargan kishilar O lekin ular oler, ulardan olloh amallarini qabul qilmay qolishligidan qo'rqqan deydi deb javob berdilar abiylayhi vasallam ibn kasir rohialo ushbu oyatni tafsida aytadilarki ular beradigan narsalarini beradilar berayotganlarida esa ular qalblari titragan holatda qo'rqib turib beradilar olloh ularni ana shu amallarni qabul qilmay qolishligidan deydi ali roziyallohu anhu aytadilarki agar olloh mendan ikki rakat o'qigan namozimni qabul qilganligini bilganimda mana shu ikki rakat namozimga suyanib o'tib ketgan bo'lardim degan ekanlar bilmayman ya'ni alloh subhana va taolo ushbu amalimni qabul qildimi qabul qilmadi ya'ni amallarni qabul bo'lmay qolishligidan qo'rquvda bo'lishlik u kishida ixlosni borligiga dalolat qilar ekan yana ixlosni bor yo'qligiga dalolat qiladigan alomatlardan beshinchisi kishi ujubdan va o'zini oqlashlikdan nafsini poklashlikdan qochishligi ujub degani nima degani ya'ni kishi Kişi qilayotgan amallardan taajjublanib qilayotgan amalidan kibrga ketishligi va boshqalardan mana shu amali tufayli o'zini afzal ko'rishligi va o'zini boshqalardan oqlashligi <Sessizlik> <Sessizlik> muxlis banda eng avvalo nazar soladigan narsasi o'zini a'zolariga nazar soladi tiliga ko'ziga qulog'iga qorniga farjiga qalbiga mana shu a'zolariga nazar soladida va mana shu a'zolarini ko'ndalang qiladi alloh taoloni buyrug'iga itoat qildimi qilmadimi alloh taoloni buyrug'iga bo'yin bo'yinsundimi sunmadimi alloh taoloni qaytaruvlaridan qaytdimi qaytmadimi mana shu narsaga nazar soladi agar ana shu a'zolaridan birorta bir a'zosi alloh taologa isyon qilganligini bilsa istig'for aytadi hatto ulamolar aytadiki mana shu istig'forni ya'ni ko'rinishlardan biri masalan kishi alloh taologa tavba istig'for qilar ekan parvardigoro -e -er ko'zim bilan qilgan barcha gunohlarimni mag'firat qilgin parvardigoro -er qornimga -er kirgan barcha harom narsalardan men senga tavba qildim gunohlarimi mag'firat qilgin qalbidan farjidan qo'lidan qulog'idan ya'ni har bitta a'zosiga alohida alohida nima qiladi istig'for aytib chiqadi chunki mana shu a'zolar bilan kishi nima qiladi gunoh qiladi nazar soladi deydi ulamolar agar ana shu a'zolarini istiqomatda topadigan bo'lsa ya'ni to'g'rilikda topadigan bo'lsa olloh buyurgan narsani ado qilib olloh qaytargan narsalardan qaytganligini ko'radigan bo'lsa endi ikkinchi nazar soladigan narsasi mana shu buyruqlarni qilishligi va ana shu qaytaruvlardan qaytishligi allohni yuzi uchun bo'ldimi ya'ni ixlos tufayli bo'ldimi bu narsa alloh taoloni roziligini xohlab alloh taoloni oqubatidan qo'rqib turib mana bu amallar qilindimi ana yani shu narsaga nazar soladi agar ana shu narsani topadigan bo'lsa endi uchinchi holati hozirda suhbatda aytib o'tganimizdek ana shu amallari bilan taajjublanib qolishligidan ujubga ketishligidan qo'rqadi chunki mana shu amallarga muvaffaq qilgan kim alloh subhanahu va taolo muvaffaq qildi mana shu jasadlarni mana shu a'zolarni haqqi bo'ysundirib qo'ygan kim alloh subhanahu va taoloni o'zi bo'ldi ibodatga muvaffaq qilgan kim alloh subhanahu va taoloni o'zi bo'ldi mana bu istiqomatni a'zolaridagi istiqomatni alloh subhanahu va taologa nisbatlaydi o'ziga nisbatlamaydi va alloh taologa hamd aytadi va yana nazar soladiki mana bu amallarni qilar ekan taqvoni ustida qildimi chunki alloh taolo taqvodorlardangina qabul qilaman deydi alloh taolo mana shu narsani ollohdan qo'rqib qildimi taqvoni ustida qildimi mana shu narsaga nazar soladi agar taqvoni ustida qilgan bo'lsa alloh taologa hamd aytsin agar taqvoga ko'ra bo'lmagan bo'lsa u odam o'zini o'zi aldayotgan bo'ladi o'zini to'g'ri yo'ldaman deb turib o'ylayotgan bo'ladi to'g'ri amal qilyapman deb turib o'ylayotgan bo'ladi va lekin ixlos topilinmaganligi tufayli yoki unda ujub topilib qolganligi tufayli o'zini o'zi aldayotgan bo'ladi xolos ujub birodarlar ya'ni kişi, bu kishi qilayotgan amali bilan taajjublanishligi o'zini boshqalardan afzal ko'rishligi mana bu borada mujohlarga ham nasihatimiz shuki qilayotgan jihodidan boshqalardan o'zini afzal tutmaslik kerak ibn javziy i aytadilarki nafr ro'za tutgan odam nafr ro'za tutmagan odamni tutmaganligi uchun past sanasa tahajjudga turgan odam tahajjudga turmagan odamni past sanaydigan bo'lsa amali haba bo'lib ketadiy qaysiki bir ibodatni qilgan odam ana yani shu ibodatni qilmayotgan odamlardan o'zini taajjublanib o'zini afzal ko'rib kibr qiladigan bo'lsa amalini maqbul bo'lmaganligi dalil bo'ladi bu narsa dalolat qiladi mujohid odam o'zini jihodi bilan boshqalardan kibrlanmaslik kerak men mujohidman deb turib masalan oddiy ansor xalqdan o'zini afzal tutmaslik kerak yoki jihodga kelmagan odamlardan hijratga chiqmagan odamlardan biz muhojirmiz biz mujohidmiz deb turib ana shu amali bilan kibrlanmaslik kerak amal bilan kibrlanishlik bu narsa ujubga kiradi mas kishini ilmli ekanligi kifoya qiladi alloh taolodan qo'rqishligi ollohdan qo'rquv bo'lar ekan mana bu odamda demak ilm bor mana bu odam olim odam chunki ilmni natijasi nima ilmni xulosasi nima alloh olloh subhanaa taolo karimda de aytadikiollohdan bandalar orasida ulamolar qo'rqadi deydi ya'ni agar ilm bo'lsa allohdan qo'rqish bo'lmaydigan bo'lsa bu ilm emas ilm o'zini samarasini bermadi agar ollohdan qo'rquv bo'layotgan bo'lsa bu garchi odamlar nazdi kichkina ilm deb e'tibor qilayotgan bo'lsa ham bu narsa ilm hisoblanadi kishini johilligiga o'zini amali bilan ujub qilishligi takabburlik qilishligi kishini johilligiga kifoyadir dedilar yana kishida de ixlos bor yo'qligini alomatlaridan oltinchi alomati kishi doim haqqa o'zini havoyi nafsini bo'yinsundirishlikda nafsiga qarshi kurashishligi mana bu ixlosni kishi o'zida mujassam qilishligdagi eng qiyin yo'llardan biri eng qiyin amallardan biri hisoblanadi kishi o'zini nafsini doim haqqa bo'ysundirishligi va nafsiga qarshi kurashligi haqqa bo'ysundirishligi uchun buni sharhlashlik uchun umar abdulaziz rahm bitta so'ziga to'xtalib o'taman aytadilarki sen deydi havoy nafsing muvofiq kelib qoladigan bo'lsa haqqa ergashadiganlardan bo'lmagin va ger, bose, bose, den, agar ana shu havoi nafsingga muxolif bo'lib qoladigan bo'lsa haqdan yuz o'giradiganlardan bo'lmagindeydi chunki agar bunday bo'ladigan bo'lsang sen ikkala holatda ham uqubatdasane ziyondasan deydi havoyi nafsingga muvofiq kelib qolganligi uchun haqqa bo'yinsungan bo'lsang sen savob olmaysan senga haqqa ergashayotganligingni sababi havoi nafsingga to'g'ri kelib qolganligi bu narsada senga hech qanaqa bir ajr yo'q endi havoyi nafsingga xilof bo'lib qolganligi uchun haqdan yuz o'girganliging uchun esa sen uqubatlanasan jazolanasan ya'ni har bitta qilayotgan ishimizda birinchi o'rinda havoyi nafsimiz bu haqqa ergashgan holatda bo'lishlik kerak alloh va taolo havoyi nafsini haqqa bo'yinsundirishlikka harakat qilgan va havoyi nafsiga qarshi kurashgan odamlar haqida aytadiki va ammo kim robbisini huzuridagi turishlikdan ya'ni qiyomatda alloh taoloni huzurida turib hisob kitob qilinishlikdan qo'rqadigan bo'lsa va nafsini havosidan ya'ni uni nafsni xohishlaridan nafsini qaytaradigan bo'lsa fa innal jannata ma'wa albatta jannat uning borar joyidir dedi alloh subhanahu va taolo alloh subhanahu va taolo barchalarimizni qilayotgan amallarimizni ixlosga ko'ra va payg'ambar sunnatlariga muvofiq bo'lishligini alloh subhanahu va taolo nasib etgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo ojizona qilayotgan jihodimizni ojizona qilayotgan ribotlarimizni alloh subhanahu va taolo o'z dorgohida qabul qilgan bo'lsin bo'lsinum varahmatullohi va barakatuh